Manchester City va Husanov. Ekspertdan shov-shuvli bayonot. Rossiyalik futbol ekspert Vladimir Mansev O'zbekiston milliy terma jamoasi va Manchester City himoyachisi Abduqodir Husanovning joriy holati va kelajakdagi istiqbollari haqida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Mutaxassisning bahosi ancha keskin bo'lsa-da, u bunda Angliya grandidagi yuqori talab va raqobatni asosiy omil sifatida ko'rsatdi. Mansevning ta'kidlashicha, Husanov tabiiy iqtidorga ega himoyachi hisoblanadi. Ammo hozirgi paytda Manchester City unga to'liq mos kelmayapti. Ekspertning fikricha, futbolchi Lans safida o'ynagan davrda muayyan yutuqlarga erishgan. Ammo Pep Guardiola jamoasiga kelganidan so'ng bosim mutlaqo boshqa darajaga chiqadi. Cityda har bir o'yinchiga qo'yiladigan talab juda yuqori. Guardiola uni markaziy himoyachi sifatida sinab ko'rdi. Lekin bu pozitsiyada Husanov hozircha o'zini ko'rsata olmadi. Qanot himoyasida ham tekshirib ko'rildi. Ammo oldingi harakatlarda ijodkorlik yetishmadi, deydi Mansev. Ekspert Husanovning jismoniy ko'rsatkichlarini inkor etmaydi. Uning so'zlariga ko'ra tezlik bor. Buni Viniciusga qarshi epizodlarda ham ko'rish mumkin. Ammo Manchester City darajasida faqat tezlik yetarli emas. Bu jamoada bosh bilan o'ynaydigan, ya'ni maydonda tez fikrlaydigan, vaziyatni oldindan o'qiydigan futbolchilar jamlangan. Husanovda esa aynan shu komponent hozircha yetishmayapti, deya qo'shimcha qildi mutaxassis. Mansev o'z fikrlarini yanada ochiqroq ifoda etib, hatto Husanovni o'rtacha yoki iste'dodsiz toifaga kiritish haqida o'ylaganini aytdi. Shu bilan birga u bu so'zlarni ko'proq o'zbek muxlislarida salbiy reaksiya uyg'otishini ham tan oldi. Mening yaqin do'stim O'zbekiston fuqarosi. Shuning uchun iqtidorsiz degan toifaga qo'shsam, barcha o'zbeklar menga qarshi chiqadi. Rostdan ham men sochib tashlashga tayyor bo'lishadi. Ammo shaxsiy fikrim shuki, ko'proq iste'dodsiz degan fikrga moyilman. Do'stlar, hammasi yaxshi bo'ladi. Lekin afsuski, u iqtidorsiz toifaga tushadi, dedi Mansev. Shu bilan birga ekspert vaziyat butunlay yomon emasligini ham ta'kidladi. Ammo hozirgi holatda Husanov uchun City darajasi juda yuqori ekanini yashirmadi. Eslatib o'tamiz, Abduqodir Husanov joriy yilning yanvar oyida Fransiyaning Lens klubidan Manchester City safiga o'tgan edi. Ushbu mavsumda u shaharliklar tarkibida jami 8 ta uchrashuvda maydonga tushdi. Muxlislar esa hali ham yosh himoyachidan vaqt va sabr orqali o'sishni kutib qolmoqda.